Uydamisiz, qaynona? Hayot bo'ldi g'amxona. E, shoir kuyov, keling. Gapimga quloq soling, omonatingizni oling. Ertalab turolmaydi, g'iybatsiz yurolmaydi. Kuydirgan kecha keks, orzusida boteks. Bitta gapga ko'nmaydi, latta puttaga to'ymaydi. Xurrak otar tarillab, ana shunday uxlayman amallab. Hamisha yoqam qora, Maugliga o'xshayman. Oling mana buningizni, boshqa jonon topgayman. Shoshmang, qani kuyovjon, tuzaganman dasturxon. Qani, qani? Qay oilada bo'lmas janjal, yechimi bitta ikkita kal. E? Yashang er xotinga xos, kuyov xurraga ona meros. Yoqangiz ekan qora, a cho'milingda ora ora. Uyda o'tirmasin faqat, olib chiqing sayohat. E'tibor kam bizlarga, layk bosadilar qizlarga. O, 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 rankin tankin qilmang, kuyov. Aldayapti bu o'zi. Xarakterim otalar so'zi. Kuyovjon, kelishib murosa qiling, ora orada sovg'alar bering. E, qizizni ko'ngilchasi o'zi ozgina tor. Biz boraylik, bugun bahri kechamiz bor. Ahil inoq bo'linglar, kuygan kalladek tirjayib yuringlar. Sevib sevilib yashanglar, bizni telefonga 5000 tashlanglar. Xalatimni silay yorni yuzidan.